Butun O'zbekiston veterinarlariga viza. Hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli chorvadarlar. Hozirgi kunda O'zbekistonda veterinariya sohasi rivojlanib bormoqda, demakmi? Chunki butun dunyoda veterinariya sohasi avvaldan rivojlanib, hozir 21-asr texnika texnologiya davrida yana ham rivojlanib ketdi. O'zbekistonimizda hozir veterinarlar foydasi ketyapti. Video sohasi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Xato bo'lmaydi deb hisoblayman. Chunki hozir biz masalan veterinar bo'lishdan tashqari blogerlik faoliyatiga ega bo'lib qoldik. Bunga sabab chunki hozir masalan o'zimiz qiladigan ishimizni yaqqol ko'rsatib berish uchun ham media sohasida faol ishlashimizga to'g'ri kelyapti. Sabab masalan veterinardan odamlar nima oladi? Nima yordam beradi veterinar degan savolga javob berishimiz kerak. Chunki misol uchun men faoliyatimni boshlagan 10 yil bo'lgan bo'lsa, yaqindan boshlab faoliyat yuritishni boshladim. Chunki unda aholi o'rtasida ish olib video sohasiga o'tmasak bo'lmaydigan holatda bo'ldi. Chunki aholi bilan ishlashimiz kerak, unga ko'rsatib bera olishimiz kerak. Veterinariya sohasi rivojlanib borishi bilan birga texnika yana asbob uskunalarga bo'lgan talab oshib bormoqda. Chunki zamonaviy texnikalarni hozir qo'llab ishlashimizga to'g'ri keladi. Sabab bunga sabab. Misol uchun bizning veterinariyarimizda bir-biriga o'xshash bo'lgan kasalliklar juda ham ko'p. Bir-biridan farqlanish kerak bo'lgan kasalliklar undan ham ko'p. Chunki diagnostika, masalan, tezroq kasallikka diagnoz qo'yish birinchi o'rinda kasallikni ilmiy ko'rikka davolash hisoblanadi. Diagnostika qilish uchun biz asbob uskunalar zamonaviy texnikalarga ega bo'lishimiz kerak hozirgi zamonda. O'zbekistonda veterinarlar raqobati rivojlanishi media sohasida bu aholi uchun katta foyda deb o'ylayman. Sabab bunga sabab raqobat borishida rivojlanish bo'ladi. Masalan, bitta veterinar boshqa veterinardan ustun bo'lish uchun harakat qiladi. Bu aholi uchun yaxshi veterinarni tanlash, aholida masalan kasalliklarni juda kam ichki yuqumsiz kasalliklarni kamayishini oldini olish uchun katta xizmat qiladi. Gapni qisqa qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi zamonda veterinar texnikalariga bo'lgan talab juda ham yuqori hisoblanadi. Misol uchun, hozir kasal uyga masalan hayvonot egasi veterinarni chaqirdi. Kasal oldiga bordik. Uni masalan termometr qilishimiz kerak birinchi o'rinda. Nafas olishda asbob uskuna oddiy termometr bo'lmasa, masalan hayvonni termometr qilmasdan turib unga diagnoz qo'yish veterinar uchun qiyinchilik tug'diradi. Sabab hayvon termometr qilish birinchi o'rinda kasallikni 15-20 foizga hal qilgan bo'ladi. Chunki hayvon kasalliklari termometri baland bo'ladi, tana harorati. Bunga sabab hayvon kasalliklari tana harorati baland bo'ladi, hayvon kasalliklari normaldan pastga tushib ketadi. Shuning uchun oddiy termometrdan boshlamasak ishni kasalliklarni erta diagnoz qo'yishimiz kerak, davolab aholiga kam xarajat va chiqim bu hayvonlarni chiqim qilmaslik holatlarini aholini boy qilish holatlarini ma'lumotlar, ya'ni kasalliklar kelib chiqish sabablariga qarab bo'ladigan jarayonga diagnoz qo'yishga uringanmiz. Lekin hozirgi zamonda veterinariyada asbob uskunalarga talab oshib bormoqda demakmi. Misol uchun har bir asbob bo'lgan masalan asbob uskuna texnikalarimiz borligi bizga kasallikni ertaroq davolab keyin kasalga borishimizga imkon yaratadi. Misol uchun oddiy termometrdan boshlasak, biz hozir necha meditsinasiya oddiy termometrlardan ishlab kelgan, mana Xitoy texnologiyasi asosida ishlab chiqargan termometr yuqori aniqlikda tezroq termometr qilishimizga yordam beradi. Masalan, hayvonlarga hozir unchagacha dori ichirmoqchi bo'lsak, masalan, qo'ylarimizga dori endoparazitllarga qarshi, masalan, oshqozon qurtlarga qarshi suyuqlik albendazol dorilarni ichirganimizda shisha bilan qo'yish, bilan qo'yishga to'g'ri keladi. Sigirlar, katta yirtqichli hayvonlarga ham, mayda hayvonlarga ham effekti juda ham zo'r. Misol uchun bir dorini bosib tortib olamiz. Dori tortildi, misol uchun bitta tushunib yuboramiz, o'zini normasida tomoq qismigacha bo'lgan, moslashgan holda chiqarilgan, hech qanday ziyonsiz yuborishga mo'ljallangan. Juda ham yaxshi ekan. Keyin metal detektor hisoblanadi. Metal detektor zamonaviysi. Detektor juda yaxshi ekan. Sinab ko'rdik, detektor juda yaxshi. Misol uchun 30 santimetrgacha masofada hayvonlarda yot jismlarni aniqlash, masalan, metal jismlar hozir ko'p kuzatilyapti. Sabab bunga sabab oziqamizda hozir kerakli ratsion, to'liq ratsion bilan berilmasligi, mineral moddalar yetishmasligi hisobiga kalsiy, magniy bo'lgan talab, temir moddalar hisobida yot jismda yeb qo'yish holati juda ko'p kuzatilyapti. Bunga hozir buni arzon variantlari ham bor, lekin mana shu yaxshi variantlarni ishlatishni tavsiya qilaman, chunki aniqlik darajasi yuqori. 30 santimetrgacha bo'lgan masofani yuqori aniqlikda aniqlab beradi, xudo bo'lsa. Buni ham tavsiya qilaman. Bu asbobimiz. Misol uchun hozirda sigirlarda noto'g'ri sog'ish, yilin sohasida yilin kasalliklari juda ham ko'payib ketgan, ayniqsa mastit, indamaklardan keyin yilin sohasida kasalliklar juda ko'payib ketgan hozirda. Misol uchun sigiringiz noto'g'ri sog'ishdan, chala sog'ishdan, har xil infeksiya kirishdan, shamollash, yallig'lanish hisobiga yilinda bittasi bitib qoladi. Bu asbob nima qiladi? Yilinga shunday tiqamiz, misol uchun bitta yilinni tutib kelmay qoldi. Buni shunday ichiga solib yilinga bizarar, to'toqchasi misol uchun yilinga bemor kiradi, dorini tutgan holda kirgizamizda ichiga kirib bitta qo'yamiz, va tashqariga tortib olamiz. Masalan, qo'pol qilib ko'rib qo'ygan yilinlarni olish uchun juda ham yaxshi va hozirgi kunda foydalanish uchun juda ham qulay asbob. Veterinarlarga tavsiya qilaman. Endi mana bu narsa masalan o'sha yilin yopib qolyapti. Aynan sigirlarda bu yilinni o'ziga solib qo'yiladi. Yilinni o'ziga solib qo'yiladi, yilinni sutni doimiy kerakli vaqtda sog'ib turishga imkon beradi. Buni solamiz, mana bu narsasini tortib qo'yib, mana bu narsasini qo'yamiz, tortib, bo'lmasa yilinimiz ishlab ketadi, nasib bo'lsa. Yilinimizni avvalgi holatda ishlashga yordam beradi. Ya'ni yilinimiz eski holatga qaytadi. Bu sigirlarda juda ko'payib ketdi bu narsa. Shuning uchun bunaqa qo'shib oldik. Xo'p, yana bu bilan hayvonlarda qon damlash holatlari chiqib qo'yganda tezkor yordam ko'rsatish maqsadida, misol uchun hayvon oldiga bordik. Ko'pchilik biladi, men shunday aytib o'taman. Hayvon oldiga bordik, qon sohasida oldi teshik va zararsiz teshik hosil qilish uchun, masalan, qon damlash kuchli bo'lgandan keyin molda yurak sohasida siqilish paydo bo'ladi. Og'riq kuchayib hayvonni nobud qilishga olib keladi. Shunda tezkor yordam berish hisobiga qon sohasiga suqib buni mana bu narsa shunday tortib olsa, mana bu joydan teshikdan havo chiqib hayvonni keyingi lechina turib o'tishimizgacha yengillashtirib tura qoladi. Nobud bo'lishni saqlab qolish uchun juda yaxshi asbob bo'ladi. Tratar deyiladi vaqtda.
Mana bu asbobimiz. Hozirgi kunda hayvonlarda yot jism, hozir aytib o'tganimdek, yot jismni aniqladik. Endi magnit zontimizdan bir xonani tanishtirib o'tamiz. Bu narsa nima? Bu narsa hayvon ichiga, masalan, magnit zon yutqizdik, lekin olmadik magnit zon bilan. Bu narsani hayvon ichiga yuborib tashlab qo'yib, 2 kundan keyin yo 1 oydan keyin bo'lsa, o'sha yot jismlarni, metall jismlarni o'ziga yig'adi, magnit bu. Hayvon ichiga tashlab qo'yiladi. Mana shu texnologiyalar juda keng qo'llansa bo'ladi narsani. Hayvon ichiga shunday tashlab qo'yiladi. Kerak vaqtda mana bu asbob shuni yuborish uchun mo'ljallangan asbob. Mana bu ichiga solamiz. Asbobni ichiga mana bu zon hisoblanadi. Hayvonda metall jism aniqladik. Keyin bitta hayvonni boshqaradigan zon yuborgan holatda, bu bo'lmagan taqdirda erkin holatda yurgan, masalan, 25-30 kilo vaznda tortadi bu metall. Mana bu zon yordamida hayvonlarga tushgan yot jismlarni tortib olish uchun foydalanamiz. Magnit zon degan bu narsamiz. Mana bu og'izga qo'ygan holatda magnit zon yutqizib yot jismlarni tortib olishga qo'llanadi. Magnit zonimiz ham sifatli 30 kilogacha bo'lgan yukni yerdan ko'tarib olish xususiyatiga ega. Shunday yaxshisini harakat qildik. Endi inshaalloh shu hayvon egalari uchun manfaatli bo'lsin degan maqsadda. Mana bu masalan oshqozonga turibdi. Buni oshqozonga bordi. Bu magnit zon tushdi. Bu narsa nega yopishadi? Mana yopishdi. Buni tortib chiqaradi. Masalan, mana olinish juda ham qiyin. Bunda metall jism to'ldi. Bu shuni tortib olib chiqaradi. Bo'lmasa hayvon ichida hayvon uchun zararli bo'lgan metall jismlarni tortib olib chiqaradi. Endi masalan travmatik perikardit degan kasalliklarimizda, masalan, diafragma degan narsa bor hayvonda. Diafragma pardasidan o'tib ketgan yot jismlarni, yurakning atrofida bo'lgan yot jismlarni, oshqozondan chiqib ketgan jismlarni olishimiz iloji bo'lmay qolgan holatlar ham bo'ladi. Endi har bir ishni pulsdan yursa bu. Lekin oshqozonda, to'q qorinda bo'lgan yot jismlarni olib tortib chiqarish xususiyatiga ega. Hayvonlarda hozir diagnostika masalasidan ham foydalansa bo'ladi masalan. Travmatik perikardit kasalliklari uchraydi hayvonlarda. Bu nima deyiladi bu? Hayvonda diafragma pardasidan o'tib ketgan jismlarni biz olmaymiz. Sabab oshqozon sohasida to'rt qorin hayvonlarda 4 oshqozon bor. Shunda asosiylar to'rt qorin, katta qorin hisoblanadi. Katta qoringacha kirib olish mumkin. Asosan to'rt qorin va katta qorindan olamiz. Undan tashqarisini biz operatsiya, ya'ni ruminatomiya, oshqozonni ochib, ruminatomiya operatsiyasini o'tkazib harakat qilib ko'rsak bo'ladi. Keyingi asbobimiz ustunamiz. Bu hayvonlarda tezkor damlash. Masalan, keyingi asbob ustunamiz bo'ladi bu shlan. Bu hayvonlarda qorin damlash, atoniya kasalliklarida, zaharlanish kasalliklarida, oshqozonni yuvish uchun foydalansak bo'ladi. Hayvonni damlab, masalan, qorinda dam kuchli, nima yordam ko'rsatish buni og'iz orqali yutkaziladi va qorindagi tezkor hazm bo'lishgan. Bu masalan, oddiy shlanlashtirsak bo'ladi. Buni hozir zamonaviy chiqdi. Buni ko'rsamiz, mahkamroq, sifati yaxshiroq ekan, buni qayta qildik. Bo'lmasa, mana buni qo'ysak, natijasi yaxshi bo'ladi. Bu asbob uskunamiz. Hayvonlarda shox kesish uchun ishlatiladi. Shoxni kesish uchun trosom hisoblanadi. Buni ko'rish mumkin. Trosom shoxni kesish uchun, shoxda pedikür ishlarni olish uchun va zararsiz shoxlarni kesib olish uchun foydalanadi. Troslarimiz qiladi. Hayvonlarimizni fiksatsiya qilish uchun, uzoqlar yosh hayvonlar uchun, katta hayvonlar uchun foydalangan sifat yaxshiroq, baquvvatroq ishlaydi. Bo'lmasa, inshaalloh manfaatli bo'ladi. Hozirgi kunda oqsil kasalligi va hozir mana oqsil kasalligi bu hozirgi kunda tuyoq kasalliklari juda ham rivojlanib ketgan. Shunga sabab tuyoq kasalligi juda ham rivojlanib bormoqda. Bunga sabab noto'g'ri parvarish, noto'g'ri sharoitlar, ratsion hayvonlarda bir necha xil turli kasalliklar kelib chiqishi tuyoq kasalliklariga sabab bo'lib qolmoqda. Tuyoq kasalliklarni davolash hozirgi kunda dolzarb mavzusiga aylanib qolmoqda. Shuning uchun tuyoq kasalliklarini pedikür qilish uchun, masalan, tuyoq kasalliklarini pedikür qilish uchun biz hayvonlarga tuyoq kasalliklarni zararsiz va kerakli darajada tozalash imkonini beradi. Buni boshqa arzon variantlar ham bor. Endi bu hayvonni tuyoqlarini kerakdan ortiq olib tashlash, nerv qismlariga zarar yetkazmasin deb mana bu qismlarni yaxshisidan bo'lmasa olishga harakat qildik. Bu oxirgi chiqqan modellarni harakat qilishga harakat qildik. Inshaalloh hammasi aniq sifatli ko'rsatishga harakat qilamiz. Maxsus uskunalarimiz ham tuyoqlarni tozalash uchun maxsus pichoqchalarimiz. Tuyoqlarni balgarka disklar tozalab bo'lganimizdan keyin mayda qismlarni, o'rta sohalarni olish uchun mo'ljallangan pichoqchalarimiz maxsus. Avvalambor o'zimizni kanalimizni rivoji uchun harakat qilamiz doimo. Chunki aytib o'tganimdek, media sohasi hozirgi juda rivojlanib bormoqda. Shuning uchun lekin biz hozirgi kunda kun mavzusi MMA, oktagonliga, jangchilar mavzusi bilan bo'lib qoldi. Lekin biz boshqa soha vakillariga qaraganda veterinarlarga vizit tashlash niyatimiz yo'q. Unaqa fikrlar yo'q. Hozirgi kunda O'zbekistonda kun mavzusi MMA, oktagonliga, jangchilar, bokschilar mavzusi bo'lib qoldi. Bir-biriga vizit tashlagan, oldiga borgan, o'qigan. Lekin biz boshqa veterinarlarga vizit tashlash niyatimiz yo'q. Bunaqa fikrdan yuramiz. Qo'limizdan kelgancha o'zimizni asbob uskunalarni obzor qilishga harakat qildik. Kimgadir manfaatli bo'lsa, biz xursand bo'lishimiz. Avvalambor o'zimizni aytib o'tganimdek, media sohasini rivojlantirishimiz uchun va aholiga asbob uskunalar qanday nima effekt berishi, qanday yengillik berishi haqida aytib o'tdim. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Doktor Shoh xizmatlaringizda.